Bir odamning oti va eshagi bor ekan. Yo'lga chiqadigan bo'lsa, otini qiynamas, barcha yuklarni eshakka ortarkan. Bir kuni eshak kasal bo'lib qolibdi. Otga: "Buncha yuklarni bir qismini sen ko'tar. Yordam bermasang qiynalib qolaman", debdi. Ammo ot eshakning iltimosini rad etibdi. Mazza qilib yuribdi-yu, nega jonini qiynab yuk ko'tarsin? Eshak yukni arang ko'tarib, bo'ynini egguncha zo'rg'a qadam bosar edi. Ming afsuski, ozroq yurgach, yuk ostida ezilib o'libdi. Shundan so'ng xo'jayin hamma yukni, hatto eshakning jasadini ham otga ortibdi. Ot: "Xudbinlik, oqibatsizlikning jazosini tortyapman endi", debdi ingragancha. Eshakni og'ir paytida yordam bermadim. Yukni yarmini ko'targan bo'lar edim. Endi esa shuncha yuk yetmagandek, bechora eshakning o'ligini ham tashiyapman, debdi. Aziz kitobxon, ibratli va qiziqarli kitoblar, ertaklarni o'qishni xohlasangiz, bizning Do'stlik tuman axborot kutubxona markazimizga tashrif buyuring.